Project Ashurf A presents. Resurs degani bu har bir insonda bor narsa. Bu maqsadni aniqligi, ishonchni mukammalligi, harakatni tinimsizligi, aqlni ishlatib ish tutishlik hisoblanadi. Muomalani borligi, muomala bilan gaplashishlik, bor tajribani ishga tushirishlik, shijoatli xarakterga ega bo'lishlik, toki natija bo'lmagunicha to'xtamaslik, boshqalarga nisbatan ko'proq ilm o'rganishlik va eng asosiy resurslardan biri aziz do'stlar, bu har doim sabrli bo'lishlik. Bu hammada bor resurslar, lekin uni faqatgina qattiq hayotini o'zgartirmoqchi bo'lgan insonlargina bu resurslardan foydalanadilar va ularni qattiq ushlaydilar. Undan tashqari yana biznesi bor tadbirkorlarga ham maslahatimiz bor. Ularni faoliyati aniq, biznesi boru, lekin ishlatishi kerak bo'lgan biznes resurslardan to'g'ri foydalana olmaydilar. Va natijada sababi inqirozga uchraydi, bankrot bo'ladi, hattoki qarzga ham botib ketishi ajab emas. Xo'p, bu holat bo'lmasligi uchun tadbirkorlarga quyidagi faktorlarga diqqatini qaratishlarini maslahat bergan bo'lardi. Birinchi, qilayotgan faoliyatingizga muvaffaqiyatga erishgan insonlardan yoki firmalardan maslahat so'rashga uyalmang. Ular qilgan xatolari sizga dars bo'lsin. Ulardan strategiya, taktikalarini, ular qiladigan biznes loyihalarini so'rab o'rganishingiz yoki maslahat olishingiz bu uyat emas. Bu narsadan uyalmang. Har doim o'zingizdan aqlliroq, sizdan ishbilarmonroq, sizdan kattaroq muvaffaqiyatga va natijalarga erishgan insonlardan maslahat so'rashga uyalmang. Bu yo inson bo'lsin, yoki biron bir yuridik shaxs yoki bir firma bo'lsin. Farqi yo'q, muhimi uyalmang. Ikkinchisi, reja borligi va unga asoslanib ishlash. Uchinchisi, biznes tizimini yaratish va unga amal qilish. To'rtinchisi, tanlangan yo'l borligi, strategiya ishlab chiqib, unga qattiq rioya qilishlik juda katta o'ringa ega. 5-chi, qilayotgan faoliyatingizga nisbatan bilim va tajribalarni orttirib borishlik. Ya'ni ko'p insonlar ma'lum bir natijaga erishgandan keyin to'xtab qolishadi. O'zining ustida ishlashni yoki jamoasiga, komandasiga, ishchilariga saviyasini oshirish, bilimini oshirish, taktika strategiyalarini motivatsiya berishga to'xtab qoladi. Bu eng katta xatolardan biri hisoblanadi. 6-chisi, kapitalni boshqarish tizimini yaratish, ya'ni keraksiz sarmoyadan bosh tortish va kerakligiga diqqatni qaratish. Bu joyda kapital yanada ko'proq kapitalni jalb qilishi kerak. Bu qoida ishlashi uchun keyingi qoidaga amal qilish kerak. Bu 7-chi qoida deyiladi. 7-chi qoida, marketing reja borligi, reklamani to'g'ri va kuchli turli xil aksiya va fishkalardan iboratligi. Uni tatbiq qilishlik. Mana ko'p bilamiz firmalar, tadbirkorlar marketing rejasini birinchidan noto'g'ri tuzadi, ikkinchidan reklamada juda ham katta xato qilishadi. Keraksiz, foydasi yo'q, ishlov bermaydigan reklamaga pul sarflashadi. Ya'ni kapitalini noto'g'ri yo'lga yo'naltirishadi. Reklama bu motor desak ham bo'ladi. Bu biznesning yuragi. Reklama yo'q ekan, biznes yo'q. O'shaning uchun reklamaga diqqatli bo'lamiz va uni to'g'ri amalga oshirishga diqqatimizni qaratar ekanmiz. 8-chi, faoliyatingizni taqdimotini va mahsulotingizni sotuvini noan'anaviy ravishda yo'lga qo'yish. Ya'ni banalni deyiladi, banalni bo'lmasligi kerak. Oddiy hammada bor tizim bo'lmasligi kerak. Buni noan'anaviy, ya'ni hech kimda yo'q bo'lgan g'oyalarni tatbiq qilib, o'sha narsani qo'llab daromadimizni oshirishimiz kerak ekan. Sotuv tizimini mana shunaqa noan'anaviy ravishda yo'lga qo'yishimiz kerak ekan. 9-chi, biznesingizni onlayn tizimini yaratish. Bu juda ham katta faktor. Onlayn tizim yo'qmi biznesingizda u rivojlanmaydi. Sababi hozir hamma narsa onlaynga o'tyapti. Onlayn magazin qiling, onlayn xizmat ko'rsatish qiling, onlayn bir aksiyalar qiling. Har bir sotsial tarmoqda biznesingiz bo'lish kerak ekan. Bu juda ham rivojlanadigan trenddagi narsa azizlar. 10-chidan, faoliyatingizni yoki biznesingizni ko'p tarmoqli bo'lishini harakatida bo'ling. Qancha ko'p filiali bo'lsa, biznesingizni shuncha sifatli rivojlanasiz. 11-chi,
brendni yuqori maqomga olib chiqish. Brend qancha katta bo'lib va insonlarning ko'ziga qancha ko'p tushsa, shuncha ko'p biznesingiz trendda bo'ladi. Ya'ni biznesingiz mashhur bo'lib, insonlar bu brendga qarab intiladilar. 12. Investorlarni jalb qilish tizimini yaratish. Biznesingiz yaxshi ishlayapti, uni zo'r yo'lga qo'ygansiz, tizim bor, kadrlaringiz zo'r ishlayapti, agentlaringiz bor, sotuv tizimi yaxshi ishlayapti. Qo'shimcha kapitalni jalb qilish maqsadida investorlar uchun siz noyob bir narsa taklif qilishingiz kerak. Ana investorlar biznesingizga qiziqib, ular tushunsa, ularni qilgan sarmoyasi yanada sizda biznesingiz orqali daromad olib kelishini. Investor kirdi degani bu qo'shimcha imkoniyatlar keldi degani. Bu investorni tanish bilishi, bu kapitali, bu uni ta'sir doirasi, shunga o'xshagan faktorlar juda ham ko'p. Bu albatta qilinish kerak bo'lgan bir qoida bu. 13-chisi. Hech qachon raqobat qidirmang. Aksincha partnyor bo'lishga, ya'ni sherik bo'lib, do'stona muomalada bo'lishga harakat qiling. Agar siz raqobatingiz bilan biror bir umumiy loyiha amalga oshirsangiz, uni auditoriyasi, uni resurslari va eng asosiysi uni potensial mijozlarini ham o'zingizga avtomatik tarzda jalb qilgan bo'lasiz. Shuning uchun o'zingizga hech qachon raqobat qidirmang. Azizlar, albatta faoliyatingizni va biznesingizni yuqori cho'qqilarga olib chiqadigan bilimlar, g'oyalar, qo'llanmalar juda ham ko'p. Ularni vaziyatga qarab barcha muammolarni bartaraf qilsa bo'ladi. Shuning uchun ham biz alfa kursini tashkil qilganmiz. Bu kurslarda inson avval o'zini ruhiy va psixologik muammolarini bartaraf qilgandan keyin, undan keyingina biznesga e'tibor beramiz. Uni tizimini yaratish, marketing, sotuv, taqdimoti, ishlab chiqarishi va boshqa noan'anaviy usullarni qo'llagan holda uni yuqoriga ko'taramiz. Agarda shaxsiy biznesingiz bo'lmasa, uni birgalikda professional darajada ochishga va katta yutuqlarga erishishga shu alfa kurslarimizda amalga oshirib o'rgatamiz. Yoki shaxsiy konsultatsiyamiz ham bor. Ko'p tadbirkorlarga biznesini analiz qilib, boshqacha aytganda, diagnoz qo'yib, uni bartaraf qilish yo'l-yo'riqlarini konsultatsiyalarimizda o'rgatamiz. Shuning uchun do'stlar, alfa kursimizga qatnashing yoki konsultatsiyalarimizni olishga buyurtma bering. Shunda o'zingiz ham o'rganasiz, biznesingiz ham bir necha barobar ko'tariladi va albatta shu orqali muvaffaqiyatlarga erishasiz, xudo xohlasa. Albatta, yuqorida aytib o'tgan resurslarni, maslahatlarni to'g'ri ishlatib, unga amal qilsangiz, juda katta natijalarga ega bo'lasiz. Do'stlar, ustingizda ko'proq ishlang, ko'proq kitob o'qing, ko'proq maslahat so'rang, ko'proq o'zingizdan aqlliroq, tajribaliroq insonlar atrofida bo'ling, ularga shogird tushing, ulardan so'rang, erinmang, uyalmang, ustingizda ko'proq ishlang, ong, tana, ruh, qalb, mana shu 4 ta faktorga e'tibor bering. Hali yuqorida aytganimizda bu 4 ta faktorga alfa kursimizda chuqur o'rganar ekanmiz va hayotimizni birgalikda o'zgartiramiz. Aziz do'stlar, bugungi maslahatlarimiz sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosishni unutmang va kommentariyada albatta o'zingizni izohingizni qoldiring. Cho'qqilarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.